Endi nima qo'yishimiz mumkin bu yerga? Tugma qo'yishimiz mumkin. Tugmadan so'ng hop, Namangan tesisidagi devor suv korxonasi. Nima qo'yamiz? Button qo'yamiz va tashkilot haqida deb gan o'yinga o'tadigan ikkinchi aktivitetni yasashimiz mumkin bo'ladi. Yana bir tekstni tashlaylik qani bu yerga. Buni mana bu tek firma deb nomlangan tekstga bog'ladik. Xo'sh, bunga ham 32 dp beraylik, pastga tushib tursin. Endi bu firma 2 bo'lsin. Xo'sh, bu yerga tashkilot 2014 yil 1 yanvarda tashkil topgan barcha qonuniy hujjatlarga ega va davlatimiz tomonidan berilgan imkoniyatlardan foydalanayotgan barcha soliq imtiyozlariga ega 2028 yilgacha deb yozdim. Mana home tugmasini bosdim. Bu yerga keltirib alt enter extract string firma 2 dedim. Yo'q, raqam qo'ymas. Ostga chiziqcha firma 2 deb yozdim yoki o'zbekcha sizlar uchun 2 dedim. Mana ketdi. Demak, firma bo'lib qolibdi. Keling shuni to'g'rilab qo'yaman. Firma R harfini qo'yib. Ana. Xo'sh, endi bu yerda mana bu yerdan mana bu 3 ta kodni ko'chirdim. Ctrl V qo'ydim. Xo'p, endi text color bu rang menga ko'p yoqmadi. Mana bu color dark primary ni olaman. Ana. Xo'sh. Bu yerda nuqta qo'yib ketibdi. Bo'ldi. Go'zal. Xo'sh, bu yo'lma-yo'l kelayotgan g'oyalar, men atayin sizlarga bu narsani ko'rsatib yo'lma-yo'l ketyapman. Siz yosh boshlayotgan dasturchiga bu juda ham qulay keladi. Aslini olganda bu narsalarni texnik vazifa deyiladi. Buni qog'ozda yozib, chizmasini qilib chiqiladi. Biz hozir darsni kattalashtirish niyatim yo'q. Shuning uchun yo'lakay bo'lib ketyapti hammasi. Demak, firma 2 ni keling shuni bunday qilamiz. Firma 2 deb qo'ydim. Mana firmani oldiga virgul qo'yib, firma 2 qo'ydim. Endi Ctrl D tugmasini bosdim. Mana buni ham verifikatsiya qilib qo'ydik. Xo'sh. Endi nima qilamiz? Endi bitta tugma tashlaymiz bu yerga, ost qismga. Buni
Hoş. Ctrl Z düğmesini basalım. Şimdi Computer Bros kodkanda buldu. Onge. Çapke. Nikolay, Nikolay. Ha, Rusya'dan kongruğu böyle. Hoş, gaplaş buldum. Bana indi tükmeni post kısımda ham constraint kılıp koydum. Bana boğulandı. Demak, to'rtta tomonda bog'langan. Nimani bizga ogohlantirish beryapti? Aktivasyon button should use string resource. Ha, bo'ldi. Shundan bu yerda mana sariq undo belgisi turibdi, xatolikni bildiryapti. Aytayaptiki, mana button deb nomlangan matn stringga ulangan bo'lish kerak deyapti. Hozir biz kodga o'tamiz. Demak, buttonda tashkilot haqida deb yozdim. Alt enter tugmasini bosdim. Nomi shundagacha qoladi. Mana o'tdi. Demak, tugmaga firma 3 deb ID berdim. Xo'sh. Ha, yo'q, duplikat emas bu. Yo'q, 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 duplikat emas. Firma 3 bu boshqa ID. Demak, bunu bosganimizda keyingi oynaga o'tishimiz kerak bo'ladi. Hozir dars ko'rib qo'ya qancha 16 minut bo'lib ketibdi. Xo'sh. Main activityga o'tamiz. Private button firma 3. Bu yerda Ctrl D ni qo'yaman. Firma 3. Hurmatli hamyurtlar, hozir darsni o'zime e'tibor bermayapman. 17 daqiqaga ko'payib ketibdi. Men buni 2 ga bo'lib, 2 ta holatda chiqaraman. Hozir shu yerda bir marotaba darsni mana bu yurg'izaylik virtual qurilmada ishlashini ko'raylik. Keyin darslikka yakun yasayam. Çünkü darsliklar 10 daqiqadan uzoq bo'lib ketmasligi kerak. Zerkarlik bo'ladi. 2 ga bo'lsam 8 daqiqa, 9 daqiqadan to'g'ri kelgan bo'ladi. Virtual qurilmada ishga tushirdim. Menga farzandlarim qarab turishibdi, xonaga kira olmasdan. Tinmay u xonadan bu xonaga ko'chib yuribman. Ishoninglar, ajoyib bo'lyapti. Ish vaqtlarimiz ertaga umuman boshqa xonaga ko'chishimga to'g'ri keladi. Chunki darslik chiqarayotgan vaqtda shovqin bo'lmasligi kerak-ku. Hozir hammalari mute ko'zlar bilan qarab turibdi. Xonamizga qachon kiramiz deb. Ajoyib. Lekin xalq manfaatiga xizmat qilish hamma narsadan ustun turadi. Hozir ko'raylik. Nimagadir yana xato qildim, yana xato qildim. Meni telefonimda ishga tushiribdi, virtual qurilmaga yurgizmayapman. Mana o'z telefonimda ishlagan holat, o'z virtual qurilmada chiqaramiz. Xo'sh. Bo'ladi, mana hammasi joyida. O'rta e'tibor qiling, this is home fragment degan yozuv turibdi. Buni olib tashlaymiz keyingi darsda va darsni davom ettiramiz. Shuna qilib, hurmatli hamyurtlar, kanalimizga obuna bo'ling. Like bosishni unutmang. Do'stlaringizdan baham ko'ring. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi darsda ko'rishguncha.